Assalomu alaykum, Obod turmush kuzatuvchilari. Bizlardan yana doshlarimiz ham bor, 520 doshlarimiz стечка ga. Стечка ga doshlar bor. Keyin bundan keyin daryachagamiz bor. Ajoyib sifatli, toza, ichida to'proq yo'q. Yonida 20 ga 30 doshimiz bor bunda. Go'ngak ajoyib. Ular ko'pincha fundament ishlatiladi. 5 20dan sal ulug'roq bo'ladidanmi? Keyin дорожный doshimiz bor. Ayakda ham ashilab o'tmagan yoymaga bo'ladidanmi? 20 bo'ladi doshlar. Заказ etaverasizlar. Zildan tortib ulug' mashinalargacha, 40 50 100 tonnagacha доставка qilib beraveramiz. Xohlasangiz bir xalta, bir лопатка ham beramiz. Qanchadan kerak bo'lsa beraveramiz.